Qadrli mijozlarimiz, navbatdagi Damas proyektimizni juda ham boshqacha bo'lgan qizil Ferrari rangida qilib tayyorlab berganmiz. Buni ovozlarini ham eshitib, like, подписка, kommentariy bilan baho berib turasizlar. Mashinamiz benzinga zaryad bo'lib, sraz gazga o'tdi. Motorini ham bir ko'raylikchi, qani. Mashinamizni chiroyli, akkuratniy qilib, qizilni qizil, oqini oq qilib sepib berganmiz, xudo xolasa. Mana ko'rib turibsizlar azizlar, chiroyli holatda tayyor bo'lgan. Kompyuter krashterlarini ham zavodskoydan topib qo'yib berganmiz. Tablolarni ham o'zini probegini yozib berganmiz. Predохранитель bloklar joyida, har doimgidek elektroventilyator. Xudo xolasa, mashinamiz juda ham chiroyli ishlab turibdi. Sizda ham Damasingiz bo'lsa, bemalol mashinangizni Avtomotorist jamoasiga ishonib topshirishingiz mumkin. Ishingizni chiroyli, sifatli, idealniy qilib bitirib beramiz.